Жеткиресин той ээсинен бир серке. Кайтышы 1000 сом. Палуан, каяктан келдиңиз? Исмат? Майдандан Исмат палуандын баласы экен. Ким? Азизбек деген палуан экен. Ат кимдики? Баткенден Жусупбек аканын аты менен бир серкеге жеткирди. Молодец, палуан. Серкеңди алып алып өт. Сабыт эмне экен? А? Пастан өдөк алып чыктыңбы? Э, палуан, бераке, палуан. Берака чакыргыла. Пастан өдөк алып кел. Ошон үчүн таштагандан кийин тезирээк келгиле деп атабыз да. Ана палуанга бербей тургула, Мухаммед, бияка чакыр. Мухаммед, бербей тургула призди, бияка чакыр. Сен пасқа жеткіздің бе? Пасқа. Сен айтпайсыңбы ошону паска жеткирдим деп? Пасқа жеткізгендікі қой. Паска жеткиргендики кой, келгендики серке. Кел, Сабыт палуан, Айдаркенден Сабыт палуан. Ат кимдики? Нұрдин Аштанның Данчак деген аты. Нуридин Аштасынын Данчак деген аты менен экен. Качы, битте жакшы каалоо тилек айт. Ассалому алейкум, алыс жакындан келген меймандар, куш келипсиздер. Ушу той улак жакшы өтүп атат. Ушу той кылган адамдан Алла ыраазы болсун. Аллах таала үйүгө береке берсин, хидаят берсин, тауфик берсин. Ушу той болуп балдар биринчи Алланын ыраазычылыгын тапкан, экинчи ата энесинин ыраазычылыгын тапкан, ата энесинин дубасын алган солих кары инсандардан болсун. А той тынч өтсүн, амин. Серкеңизди алың, ажы, өтүп. Келип түшөт, 2 мүнөт туруп турасыздар. Судья. Битте тегизден. Улан качан минди ол? Болду, 5 мүнөт, 5 мүнөт. Стакан алып кел бияка. Бак, сен кандай болду? Күчтүү экен. Тартуу катуу болду. Секин секин. Стакан алып келиңиздерчи, стакан алмашат. Бек бетон. Су yok su. Кутубек, ат кимдики?